Yarashib, chiroyli kulishidan qalbda hayajon oshardi, o'ziga yarashardi tikilib qarashi. Gap so'zi ma'noli va odob bilan gapirardi. Bir kunda necha bora gaplashsak-da, salom berib, ayb menda bo'lganda ham kechirimni u so'rardi. Men uning jilmayishidan jahlimdan tushardim erib. Rashkim kuchli edi, ba'zan urushardim qattiq. U ham oldingi qizlarim eslab so'roqqa tutardi. Undan o'zga qizlar endi qiziq emas edi ortiq. Ba'zida qo'ng'irog'im tunda uxlamay kutardi. Arazi yarashardi, yuzini olib qochganida. Mehribon edi juda, issiq kiyinding deb doim orzu qilardim. Bir kecha ertalab ko'z ochganimda halolim bo'lib uyg'otsin ertalab turing deb qo'yib. U meni bir donam edi, sarvi qomat tofati jonim, yuragimga oromim edi, labi shakarim, lablari bolim. U meni bir donam edi, sarvi qomat tofati jonim, yuragimga oromim edi, labi shakarim, lablari.